Assalomu alaykum va nihoyat bugungi darsimizdan boshlaymiz. Shu darsda biz mana bu ko'rib turganingizdek, mana shu qiziqarli bir obyektimizni ishlab chiqamiz. Ya'ni mana shu tipdagi obyektlarni ham ishlash metodikasi deyarli bir xil. Misol uchun men hozir mana shu darsda ushbu obyektni yasashni ko'rsataman va keyin siz bemalol shunga o'xshagan boshqa obyektlarni yasashingiz mumkin bo'ladi. Misol uchun bizda bor, hozir ko'ramiz. Misol uchun mana bu obyektni ham yasab olishingiz mumkin. Ya'ni men xuddi shu bugungi darsda ko'rsatgan usulim bilan siz mana bunaqa obyektlarni ham yasashingiz mumkin bo'ladi. Hattoki mana bu obyektni ham yasashingiz mumkin bo'ladi. Ya'ni ushbu darsda biz asosan obyektimiz uchun fasad qismini yasashni o'rganamiz. Fasadlarimizni ketma-ketlik yasashni ko'rib chiqamiz. Keyin bizda ko'rib turganingizdek mana bu obyektimizning o'rtasida shishamizda biroz qanaqadir formalar mavjud. Misol uchun bugungi darsimizda mana bu obyektimiz uchun o'rtadagi shishasini ham yasashni ko'rib chiqamiz, lekin xuddi mana shu shisha yasash uchun bizga ba'zi bir detallar kerak bo'ladi. Misol uchun men mana shunga o'xshatib biror bir oddiyroq shakl bermoqchiman. Misol uchun obyektimizning o'zining shishasi mana bu ko'rinishda. Lekin bugun men aniqini topolmadim. Mana bu shishaning originalini topolmadim, suratini. Shuning uchun bugungi darsda biz mana bu fasaddan foydalanib, obyektimizni ya'ni mana shu obyektimizning fasad qismidan foydalanib, obyektimizni yasab chiqamiz. Keyin bizga kerak bo'ladi. Mana bu narsalar kerak bo'ladi. Ya'ni biz mana shular yordamida obyektimizning shishasini ham yasashni ko'rib chiqamiz. Mana bu yordamida. Unda obyektimizni yasashni boshlaymiz. Bizga mana shu fasad kerak bo'ladi. Mana shu fasad yordamida obyektimizning fasad ko'rinishlarini, umumiy ko'rinishini yasab olamiz. Uning uchun shunchaki oldin Revit programmaga kirib olamiz, faylni saqlab olamiz, yangi fayl ochib olamiz. Keyin bizning obyektimiz uchun har doim birinchi biz proyektimizni o'lcham birligini to'g'rilab olishimiz kerak. Shuning uchun UN bosadigan bo'lsak, fayl saqlaymiz. Mana options bitta saqlaymiz. Okay. Fayl saqlab oldik. Endi o'lcham birligini to'g'rilab olamiz. Odatiy holatlarda sizda asosan Revit programmasi o'lcham birligi millimetrda qo'yilgani uchun sizda millimetr bo'lishi mumkin. Mana bu layt bo'lib o'tasiz va buni metrik sistemaga qo'yib olish kerak bo'ladi va shunchaki okni bosamiz, chiqamiz. Va keyin biz qavatlarimizni to'g'rilab olishimiz kerak. Odatiy holatda bilamizki, Revitda har doim ikkita qavat aktiv holatda bo'ladi va oraliq masofasi 4 metr bo'ladi. Endi biz shunchaki obyektimizni qavatlar uchun yasab olishimiz kerak. Qavatlarni yasash uchun shunchaki 2 marta L harfini bosamiz. Ya'ni LL bosadigan bo'lsak, bizga mana bu gridimiz aktiv holatda bo'ladi va pick line tanlaymiz. Keyin o't stopini 4 metrda kiritamiz va bemalol 8 ta qavat yasab olishimiz kerak bo'ladi. Mana 6, 7, 8 mana 8 ta qavat yasab oldik. Ko'rib turganingizdek, ushbu usulda yasalganda hech qanaqasiga bizning qavatlarimiz aktiv holatdan chiqmagan bo'ladi. Shunchaki biz bilamizki, odatiy holatlarda biror bir qavat tanlangan holatida kopi kaman narsalardan yasalgan bo'lsak, mana ko'rib turibsiz, qora rangda bo'ladi. Keyin bemalol biz view bo'limidan alohida qavat sifatida kiritib olishimiz kerak bo'lardi. Mana ko'rib turibsiz. Keyin aktiv holatda bo'lardi. Mana bu yerda ham bizda ko'rinmayapti. Shunchaki uni tanlab o'chirib boramiz. Ya'ni L 2 marta L harfini bosishimiz bilan mana bu qavatlarimizni original holatdagi nusxasini yasash uchun biz aktivlashtira olishimiz mumkin bo'ladi. Endi qiladigan ishimiz ushbu obyektimiz uchun mana bu suratimizni olib kirib olishimiz kerak bo'ladi. Uning uchun shunchaki o'zimizning faylimizni ochib olamiz. Mana bizga mana fasad kerak bo'ladi. Shunchaki mana bu suratni ushlab turib Revitga olib kiramiz. Tashlab yuboramiz. Mana joylashdi. Bitta ekran qilib olib, markazga qo'yib olamiz. E'tibor bering, ushbu darsda biz obyektimizning masshtabini ham to'g'rilashni ko'rib chiqamiz. Davomida shunchaki taxminiy masofada qo'yib olamiz. Pastki qismini to'g'rilab olishimiz kerak. Mana shunchaki mishkani chap tomonini bosib turib tortishimiz kifoya mana. Keyin bemalol suratimizni harakatlantirishimiz mumkin klaviatura yordamida. Misol uchun mana ko'rib turibsiz. Buni shunchaki klaviaturadan ko'rsataman. Keyboard. Mana bularni bosishingiz bilan yuqoriga ko'tarasiz. O'ng tomonga mana buni surasiz, pastga va yon tomonlarga. Misol uchun buni hozir ko'rsataman. Mana obyekt tanlangan holatida yuqoriga ko'taraman. Ya'ni mana bu har doim tanlangan holatda bo'lishi kerak. Keyin bemalol siz harakatlantirishingiz mumkin mana. Yon tomonga, pastga, yuqoriga. Endi bolalar, ushbu dars yakunida biz obyektimizning masshtabini to'g'rilab olamiz va
shunchaki obyektimiz tanlangan holatida garaj klashida R, I bosishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni R, E harfini bosadigan bo'lsak, aktivlashadi bizning scale'imiz. Yoki shunchaki surat tanlangan holatida mana bu yerdan biz scale'ni aktivlashtira olishimiz mumkin. Mana scale R, I harfi bilan aktivlashtiramiz. Keyin bemalol biz obyektimizni kerakli qismini tanlab olishimiz kerak. Misol uchun mana bu pastki qismini tanladim. Mana va yuqoriga ko'taraman. Ya'ni biz bilamizki, nolvoy uravnimizda har doim mana bu qism bo'ladi. Keyin yuqori qismini tanlab olish kerak. Biz bu narsani haqiqatda ham ko'rganmiz. Mana yuqori qismga borishim bilan o'zi taxminiy masofani ko'rsatyapti. Mana shu yerdan ushlab olamiz va endi yuqoriga ko'tarib qo'yishimiz kerak. 8-qavatga mana ko'rib turganingizdek, mana shu uslubda masshtabini to'g'rilab olamiz. Ctrl Z qaytadan ko'rsataman. Obyekt tanlangan holatida R, I harfi kiritamiz yoki mana bu yerdan olishimiz mumkin va endi shunchaki hech qayerga tegmagan holatida mishkamizdan chap tomon bir marta mana bu nolvoy uravnga tekkizamiz va obyektimizning yuqori qismini to'g'rilab olamiz. Misol uchun siz yarmidan to'g'rilab, qaysidir qismini to'g'rilab olishingiz mumkin. Men hozir yuqori qism balandligini to'g'irlashim kerak. Shuning uchun mana bu qismdan ushlab olaman. Mana mishka chap tomoniga bir marta bosasiz, keyin 3-martasida 8-qavatda ko'rsatib, mishkani chap tomoniga bosib yakunlaymiz. Mana ko'rib turganingizdek, mana shu usulda biz masshtabni to'g'rilab olishimiz mumkin. Biroz o'ng tomonga tortib olamiz. Mana endi xudo xolasa keyingi darsda biz obyektimizni ishlashni boshlaymiz. Unda hozircha stop.